Ozgina увлажнить, увлажнить. Bugun man sizlarga o'zimni make-up tutorialimni ko'rsataman. Birinchi bo'lib turib mana shunaqa Hyle Derma Mistni sepamiz yuzimga. Вообще yuzimga tegmayapti, но juda ham xursandman. Endi тоналка ni olamiz. Ro'molimga surib olmaslikka harakat qilaman. Endi ozgina Ketdimi? Vau, yana qoshimga tegib ketdi, lekin shunaqasi ham bo'ladi. Nimagadir уже тушь olyapmiz. Kipriklarimga suramiz. Oh, hell no, man. What the Kiprigimga umuman tegmayapti. Nimagadir тушь im. O'zim qo'lim bilan o'zimni urib yubordim nimagadir. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Румяна ni olamiz. Beauty blender bizga kerak emas ekan. Qo'limiz bilan bosib olar ekanmiz. Румяна ni og'zimiz yoniga qildik. Hech qachon щёчка ga surmas ekansiz, og'zingizni yoniga surar ekansiz. O'sha yangi trend ekan. Labimdan chiqib ketmasdan labimni ichiga shunaqa qilib surib olaman. Endi labim sal kattaroq ko'rinsin deb sal chekkaroqga ham chiqib ketyapman deb. Sizlarga yoqqan bo'lsa, like qo'yib qo'yish va menga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Бля!